Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli dindoshlar. Bugun Ramazon oyining 2-chi kuni, juma kuni. İlk Ramazon oyining ilk jumasida sog'lik salomatlikda mana shunday fazilatli kunlarda sog'lik salomatlikda sizlar bilan jonli efir orqali ko'rishib turganimizdan benihoyat mamnunmiz. Assalomu alaykum azizlar, yaxshilar. Munavvar Ramazon oyi barchamizga qutluq kelsin. Yaxshi niyatlarimiz, qilayotgan amallarimiz o'z ijobatini ko'rsatsin. Kunni faizli kunni birgalikda boshlayotganimizdan benihoya mamnunmiz. Albatta, qadrli teletomoshabinlar, bizni dasturimizni ijtimoiy tarmoqlarda ham faol kuzatib borishingizni tavsiya etamiz. Albatta, shu bilan Instagram sahifamiz Oydin hayot officialga ham obuna bo'ling. Albatta, u yerda eng qiziqarli bo'lgan jarayonlarni ko'rishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda Facebook, Telegram orqali ham bizni kuzatish imkoniyatiga egasiz. Hamda TikTokda ham bemalol bizni tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Xullas, sizlar uchun biz barcha sharoitlarni yaratganmiz. Sizlarda xohish bo'lsa, bas bizni tomosha qiling, chunki bizga keladigan mutaxassislar siz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni, tavsiyalarni yetkazadi. Demak, yaxshi kayfiyat bilan biz dasturimizni boshlaymiz va anonsimiz bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. İlk sahifamizda Ramazon fazilatlari, muborak oyda bajariladigan amallar muqaddas kitoblarimizda qanday aks etgan? Ushbu mavzu haqida Toshkent shahar To'lqin Akrom o'g'li masjidi imom xatibi Sahobiddin Satiyev bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum domla, xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Nutritsiolog Umida Solihboyeva Ramazon ro'zasini tutganda tanamizda kechadigan jarayonlar va taomlanish borasida tavsiyalar beradilar. Assalomu alaykum Umida xonim, xush kelibsiz. Xush kelibsiz studiyamizga. Va Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti o'qituvchisi rassom Maftuna Kalbayeva bilan ijodiy suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum Tekon. Ko'rganingizdan xursandmiz. Albatta, sahifalarni ko'ryapsiz, rang-barang xilma-xil, siz uchun albatta manfaatli bo'lishidan umidvormiz. Albatta. Ana endi biz navbatni e'lonlarga beramiz. E'lonlarga beramiz. Uzoqlashmang. Aydar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Bizning ilk suhbatdoshimiz Toshkent shahar To'lqin Akrom o'g'li masjidi imom xatibi Sahobiddin Satiyev. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz, xush kelibsiz studiyamizga. Ramazon muborak bo'lsin. Sog'ligingiz muborak, Ramazon sharif, rahmatu mag'firat oyi hisoblanadi. Bu oyning fazilati, hikmati muqaddas kitoblarimizda qanday e'tirof etilgan? Suhbatimizni shundan boshlasak. Albatta. Ramazon. Uni qadami pok yurakni sas kabi, ya'ni urushi kabi yoqimli, sevimli. Uni bo'yi onaning mehridek bebaho, beg'ubor. U qalblarga singib ketadigan bir tuyg'u. Ramazon bu bir ko'z yosh. Shunday ko'z yoshki, jahannam olovini so'ndiradigan ko'z yosh. Halbuki cehennemli bir uçkunu dünyanın yok kılıp yuvaradığın derecedeki bir uçkun. Ramazan şun diye ay. Ramazan başı rahmet, ortası mağfiret, ahire dozahdan azad buluş bir fırsatıdır. Bu mübarek ayda berçemiz için mukaddes bugün Allah Ta'ala'nın kelamı, Kur'an nazil bugün. Allah Ta'ala özünün kelamı da bu hakkıda eytedir. Estaizu billah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an hudellin nâs ve beyinâtim minel hudâ vel furqan. Yani bu mübarek ay şimdi ay ki onda Kur'an nazil bugendir. Kur'an'da ise insanlarga hidayet vardır. Hidayet tür türlük bo'ladi. Bazılar onu instinkt deydi. Yani başlanışı birinci türü bir çakalak tuğulgen zahatı ananı ima başlaydı. İkincisi, insan ko'radi, hidlaydi, ushlaydi, eshitadi. Mana shu. Ya'ni hidlashlik bilan yomonni yomonligini, yaxshini yaxshiligini anglaydi inson. Uchinchisi aql. Inson aqli bilan noto'g'ri yo'lni noto'g'riligini anglaydi. Ammo eng asosiysi to'rtinchisi iymoniy, rabboniy, ilohiy hidoyat. Ayni Ramazon oyi mana shu ilohiy hidoyatga boy bo'lgan bir muborak oydir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam haklarında Ayşe radıyallahu anha anamız aytadılar. Resulullah özü adamlarının içi de yaşlıkke kalpleri aşina bugün ve kılmışları fakat yaşlıktan ibaret bugün zat ediler. En yukarıda türedigen zat ediler. Ama bana şu en yukarıda türedigen sıfatları hem Ramazan ayıda cüşkillenip giterdi. Alubup giterdi dediler. Ramazan ayı şundaki insan bitti adli arzımaz bir yaşlık bilen
ahirette cennetini, ya ki Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Teala'nı razılığını tapışı mümkün. Bu kendi böyle. Mesela bugün erte tongdan Ramazan ayının mübarek birinci cüm'e tongide bu kursatu sarı otlandık. Yolda mesela deyilik bir kekse insan metro zinesinden çıkıp eti yaptılar, kollarda yük var. Şu insanın yardan birişlik bu Allah'ın rahmeti. Yolda bir bakılaşken nümadır türüptü, onu alı bir çetke koyup koyuşlik ya ki özünü mahsus cahaya koyuşlik bu Allah'ın rahmeti. Allah Teala'nın rahmeti insanın göğe ki bir latariye kebe, çünüşümüz için eğitimen, latariye kebe bugün bir narsa. Ben de hiç kaçan özünü kılgen ameli bilen, hiç kaçan özünü okuyan, namazı tutgen, rozesi bilen tuğluğuca Allah'ın rızalığını topal mıydı? Ben de neme bilen topadı? Allah'ın rahmeti bilen topadı. Allah'ın rahmeti ise bu ayda birinci on günlükte coşkırlanadı. Nemelerde coşkırlanadı? Her kandı savablik, her kandı hayırlik, her kandı yaşlık işini ortada yaşırınadı. O gayrı din insanı kıladığına yaşlık ismi, koşunizge kıladığına yaşlık ismi, birge okup yürgen insanizge kıladığına yaşlık ismi, umumen tam manada bu mahşerif Ramazan ayda insan yaşlıkını gadası buladı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadisleri var. Muhlis halkımızın kalbinin tüp tübüge singip gitken bu hadis manası. O ham olsa kays ki Ramazan ayda şeytanlar kişilenedi. Allah Ta'ala cennet işiklerini açıp koyadı, dozah işiklerini yapıp koyadı. Bu hadisinin tübüde şimdi bir mana var. Kanaka mana, Ramazan ayda insanın asıl yüzü görünedi. Onda şeytan beni yolda azdırdı degen bahane bu muydu? Hakiki insanın şekli, şemayeli, kıyafesi, ahlakı Ramazan ayda bilinedi. Şunun için bu mübarek Ramazan ayda insan her kendi halette, her kendi vaziyette bulmasın ahlakını saygılamalı lazım buna. Ramazan ayı degen de köpçülük çünede Ramazan ayda fakat roza tüşkere. Ramazan ayına fakat roza. Belki bu mübarek ayda taravihler var. Hatm-ı Kur'an var, bu mübarek ayda sahavat var, bu mübarek ayda barcha yaxshilik var. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan Salman al-Farsi radiyallahu anhu rivayet kılgen hadiste Resulullah aytadilar. Men dalalet bireyim sizlerge Ramazan ayı, yakın kiliyetken bir ayını mübarekliği haqida. Sahabeler elbette deyişti. Şunda Peygamber aleyhissalatu vesselam aytdilar, onu kündüzlerine Allah rozasını farz kılgen, keçeleri nafil ibadetlerini sünnet kılgen, bu mübarek ayda bir adam bir itibarsız bir amel, yani nafil amelini beceredigen olsa Allah ondan başka bir aylarda farzını becergeliğine acını verirdi. Kim bu mübarek ayda farzını ada etse Allah Ta'ala ondan başka aylarda 70 de farzını ada etkeliğine acını ata etedi dediler. Sözlerini devamı da ettiler. Kim bir rozadargi iftarlık kılıp verse onu avval kigen ve keyin gelecek günahlarını Allah affu etedi dediler. Sahabeler şunda Resulullah'ın geplerini buluştu. Zaten sahabeler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yüzleri getirip baka almayan derecede hukuklu insanlardı. Resulullah bir havlige gelip taşrif kıldırır değilse koşunu havlilerinin üylerini içide yatken insanlara oranlardan türüp Resulullah'ın hürmetlerine hürmet bacağı kildirirdi. Mene şunda sahabeler Resulullah'ın sözlerini buluşki cüret tapıştı. Nimadan topishdi? Sababi sahobalar shunaqa savobni, shunaqa ulug' darajani butun umr kutishardi. Mana shu kutishgan on Rasulullohdan bashorat keldi. Endi buni qilishlikka hammani ham qurbi yetmas edi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallamning so'zlarini bo'lib sahobalar aytishdiki, "Ey Allohning Rasuli, hammamiz ham ro'zadorga iftorlik qilib bera olmaymiz. Qanday yo'l ko'rsating bizga?" Shunda payg'ambar alayhisalom من فطر صائما على مذاقة اللبن أو تمرة أو شربة من ماء سقاه الله من حوض لا يدمى حتى يدخل الجنة. يعني كم بر روزة دارجة بر خبلم سو ياكي بر دانة خرما ياكي بر قلتم سوت بلن يعني üçelesinden biri bilen üçeles bilenmez üçelesinden biri bilen ve üçelesini hem en kem miktarına et yaptılar. Yani şu en kem miktardan biri bilen iftarlık kılıp birse Allah Ta'ala kıyamet günü de o benden şimdi bir havuzdan soğuradı ki cennet ki kirme günü geçiyor o adam çakağını meleğini bilmeydi. Ve yukarıda aitilgen şu rozadargı iftarlık kılıp bir uçuge aitilgen faziletlerinin savablarının hepsi şu adam erişedi dediler. Damla uzur, gelip izi aldım. Aynen bana şu narsıken biz
ciddi qarashimiz kerak ekan-da, chunki biz hozirda iftorliklarni ko'ramiz, juda bir nima shohona bo'lib ketadi-da biz dasturlar. Aynan shu daqiqada savol berdingiz. Ya'ni bu hadisning mohiyati ulamolar tomonidan aytiladi. Ya'ni Rasul akram alayhisolatu vasallam o'sha siz aytgandek dabdabalik qilib bir dasturxon qilib bir 20 xil taomni aytmadilar. Buni mohiyatida nima bor? Mohiyatida shunday narsaki, ro'zami qo'lingdan kelganicha yaxshilik qilib qo'y. Bitta xurmo bilan bo'lsa ham yaxshilik qilib qo'y. Shart emas katta bir narsa qilish. Katta bir dabdaba qilish shart emas. Hech kimda yo'q dasturxon qilish shart emas. Oddiy bir narsa bilan ko'ngil ol. Ko'chada ketyapsanmi, cho'ntagingda 10 tami, 3 tami konfet bor. Bir mahallangni masalan 4 ta narodagi xonadon farzandi ketyapti. "Ey bolam, kel buyoqqa. Olmam konfetni. Bu Ramazondan senga sovg'a." Mana shunday tarzda. Oddiy bir masalan ko'chada dinsiz bo'lgan odam, umuman dinlarga ishonmaydigan bir odam yuribdi. Shu odamga ham yaxshilik qil. Chunki Ramazon oyi yaxshilikka yo'g'rilgan oy. Bu oyda Allohning rahmati bor. Bu oyda Allohning mag'firati bor. Bu oyda otashi do'zax bo'yniga vojib bo'lib qolgan. Shunaqa bir hayotda odam borki, do'zaxiligiga aniq bo'lib qolgan odam. Shunday bo'lgan odam ham tavba qilsa, tavbasi qabul bo'ladigan oy. Ramazon oyida taroveh namozini o'qiymiz. Mana aksariyat inson namozlarga qatnashadi. 29 marotaba alhamdu o'qiydi. Ramazon oyida hech bo'lmaganda bu muxlis xalqimiz erta tongda turib bomdod namozini o'qiydi. Bo'lmaganda hech bo'lmaganda bomdod namozida 4 marotaba Fotiha surasi o'qiladi. Alloh taolo alhamdulillahi robbil alamin oyatini o'qigan bandaga bandam meni madah qildi, maqtov qildi deydi. Ar-Rahmanir Rahim oyatini o'qigan bandaga bandam menga sano aytdi deydi. Maliki yawmiddin qiyomat kunini egasi Alloh. Ya'ni hayotda yashab turibman, imkoniyatim bor, hamma narsam bor. Lekin qiyomatda nima bo'lishim Xudoning qo'lida. Shuni anglagan holatda o'qigan odamga bandam meni ulug'ladi deydi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in oyatini o'qigan. Sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz oyatini o'qigan bandani. Bu ish men bilan bandamning o'rtasida. Bandam so'radimi, albatta men beraman deydi. Ihdinas sirotal mustaqim. Bizni Allohim to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan oyati va davomini o'qigan insonga Alloh taolo bandam so'radi, endi albatta beraman. Bandamga berishligini vojib qildim deydi. Mana shunday fazilat, mana shunday marhamat Ramazon oyida. Bu oyni g'animat bilish kerak, tamom. Albatta. Domla, mana bu oyda qilgan amallarimiz, gunohlarimiz kechirilishiga va o'sha jannat eshiklari ochilishiga sabab bo'ladi. Aynan mana shu roza tutish bilan birga juda ham ko'p qilishimiz kerak bo'lgan muhim amallar haqida gapirib o'tyapsiz-da, yana bir amal bor, dilni va tilni, ruhiyatni roza tutish haqida juda ham ko'p eshitganman. Aynan ruhiyatimiz roza tutish uchun nimalarga ahamiyat qaratishimiz kerak? Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf suhbatlari va kitoblarida bir voqeani keltiradilar. İlk istiqlol yillarida bir universitetni domlasa, endi avval Sovet ittifoqi mustabid davri bo'lgan, roza, namoz, niyozdan aksariyat odam mosuva bo'lgan. Shu sababdan endi istiqlol bo'ldi, roza tutishlikni bildi. Bir universitet domlalari roza tutdilar. Rozani 3-chi yo 4-chi kuni Shayx Hazrat bilan ro'para bo'lib qoldilar. Keyin aytibdilar, ro'zani kuchini, quvvatini qarang. Men saharlikdan to iftorlikgacha tilimni o'zim kontrol qildim, nazorat qildim. Yolg'on gapirsam ro'zam sinib qoladi, ro'zamning savobi ketib qoladi deya tilimdan chiqqan har bir so'zni nazorat qildim. Shunday ro'za meni ruhiy tarbiya qilar ekan, umrbod ro'za tutishlikka ham roziman degan ekanlar. Ramazon oyining ro'zasi bu jismiy ibodat emas faqatgina. Balki yuqorida aytganimizdek ruhiy ibodat ham. Ramazon oyida til va qalb birligi eng muhim bir amal. Qalb bu insonning tafakkuri, ongi, dunyo qarashi, barcha narsalarini nima? Ro'yobini chiqaradigan, bir aksini beradigan oyna. Endi Ramazon oyida mana shu 30 kun mobaynida inson tilini, qalbini va shu orqali ruhiyatini va axloqini sayqallaydi. Va bu sayqallagan axloq endi Ramazon oyida takomiliga yetadi. Shu bilan keyingi yil ro'zagacha o'zida o'zining
namoyonini ko'rsatadi. Namunasini ko'rsatadi. Aynan bu oyda aytganingizdek, hech qanday shaytonni aybdor qila olmaymiz, balki inson o'zini o'zi asliyatini anglaydi. To'g'ri. Domla, hozir Telegram kanalimizdan bir manzilimizga savol kelyapti. O'sha Ramazon oyi boshlanish bilan nasib etsa ertaga adashmasam Ramazon aytiladi, yosh bolalarimiz chiqib uymoy Ramazon ayi. Boshlanadi. Demak, boshlandi ham. Hali bizniki kelmadi, o'shanchi men aniqini ayta olmadim. Ertaga bo'lsa kerak deb o'yladim. Demak, o'sha bir muxlisimiz so'rayaptiki, bolalar ko'p kelib qolsa, ularga har biriga berishga balki imkoniyat bo'lmayotgandir. Shu hammasiga ham berish shartmi yoki qanaqadir bir bu borada tavsiyalar berilganmi? Xo'p, bu borada ikkita muhim daqiq ma'no bor. Muhim bir diqqatga e'tiborga molik bo'lgan jihati bor. Birinchisi Ramazon oyi beradigan oy. Berish kerak. Lekin daqiq ma'no shundan iboratki, bolani berilishga o'rgatib qo'yish kerak emas. Bolani oluvchi qo'l qilib tarbiya qilib qo'yish kerak emas. Imkoniyat qadar berishlik kerak. Farzandlarni Ramazonni shukuhini anglatib, Ramazondan mamnun bo'ladigan, xursand bo'ladigan qilish kerak. Lekin uni ko'chama-ko'cha svetoforlarda, chorrahalarda turadigan holatga olib kelib qo'yish kerak. Imkoniyat bo'lsa, masalan, men o'z oilaviy shaxsiy tajribamdan aytamanki, qo'ni-qo'shniga bering. Qo'ni-qo'shni sizni Ramazonda saxovatingiz jo'shqinlanishini anglasin. Farzandlaringizga, yaqin atrofdagilarga bering. Farzandlaringiz qo'li orqali bering. Farzandlaringizni ham berishga o'rgating. Endi Ramazon oyi hech kimni bir qalbiga azob berib bo'lmaydigan oy. Bu muborak oyda imkoniyat qadar beraverasiz. Faqat haligi narsani unutmagan holda. Shu bola ongida tafakkurida Ramazon kelar ekan, qatga borsam so'rasam bo'laverar ekan. Holbuki shu bola bir marotaba begona odamni oldiga kelib soyillik qilganda uni hayo pardasi yirtiladi. Shu hayo pardani yirtilib, qabohat zanjiriga bog'lanib qoladigan darajaga olib kelib qo'yinmasa bo'ldi. Doni yana bitta nozik masala, endi o'zim bolaligimda esam bizga bir qandlar yoki bir qanaqadir shirinliklar berilardi, ayrim joylarda pul ham berishadi, pul shaklida ham berishadi. Bu farqi men shu gapni ayta olmayotdim. Sal aytingroq turdim. O'zingiz savol qildingiz, pulga o'rgatish kerak emas. Yaxshilik qiling, yaxshi narsalarni bering, o'yinchoq, kiyim, bosh, shirinlik, shunga o'xshagan narsalarni ulashing. Pul bersangiz bola hali ta'sirchanda. Har qanday narsadan bola ta'sirlanadi. Shu ta'sirchanligida pulga o'rganib qoladi. Puldan boshqa narsa bersangiz, keyin qabul qilmay qo'yadi uni. To'g'ri. Shuning uchun yaxshilikka o'rgating, shirinliklar bering, sovg'a-salomlar bering, kiyim boshlar bering, har qanday insonning qalbini quvnatadigan narsa bilan ulashing, ammo pul berishlikka o'rgatmang. Juda yaxshi. Ayni bir kerakli savol bo'ldi. Kerakli savolga ko'pchilik uchun yaxshi javob bo'ldi bu. Ko'pchilik uchun manfaatli suhbat bo'ldi hozir domlar. Kelgan uchun rahmat sizga. Salomat bo'ling. Endi sizdan bir iltimos qilamiz. Jonli efirda bir duo qilib qo'ysangiz mana shu muborak kunda, muborak oyda shu duolar albatta ijobat bo'ladi. Shundan biz umidvormiz. Xalqimiz ham ko'rib turibdi. Ular ham qo'llarini duoga ochsa, ko'pchilikning duosi albatta ijobat bo'ladi. Ilohim. Rabbimiz Allohga ham payg'ambarimizga durud salovatlar bo'lsin. Bu muxlis xalqimiz duoga juda ham muxlisdir. Har qanday inson, xoh u inson muhabbatlik, muxlis musulmonmi, oddiy bir musulmonmi, duoga ixlos qo'yadi. Duoga qo'l ochilganda har qanday harakat to'xtatiladi. Duoga qo'l ochilganda har qanday inson bir sokin sakinat topadi. Duo shunday bir quvvatki, payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam u duoni ibodatning mag'zidir. Ad-du'a u muhul ibodat dedilar. Robbim duolarimizni ijobat aylasin. Duolarimiz shunday bo'lsinki, umrimizni oxiriga qadar rad qilinmaydigan, faqat ijobat bo'ladigan, so'raganimizni Alloh beradigan duolardan bo'lishligini Alloh nasib aylasin. Alloh bu muborak kunlarda tutgan, tutayotgan, kelajakda tutiladigan ro'zalarimizni qabul aylasin. Bu muborak kunlarda Robbim hammamizga fazilatlarni ziyoda qilib bersin. Allohim jannat makon yurtning bir muxlis xalqi qilib, bu muxlis xalqi ichida duoga qo'l ko'taradigan qilib, tinch totuv bir-biri bilan ahil inoq ittifoq yashaydigan qilib yaratdi. Robbim mana shu ittifoqlikni nashidasini, rohatini, manzumasini jannatda ko'radigan bandalardan bo'lishigini Alloh nasib aylasin.
Yurtimizda juda ko'plab xayrli ishlar bo'lyapti. Qarang, kuni kecha Ramazon oyining 1-kuni Islomobod jami masjidi ochildi. O'sha kuni asr namozida Rakat jami masjidi ochildi. Bu yurtda bo'layotgan dini bir mavzudagi yangiliklarni cheki yo'q. Alloh taolo buni bardavom aylasin. Bunga sabab bo'layotgan yurtimiz, yurtimizda olib borilayotgan siyosat, bo'layotgan erkinliklar, bo'layotgan xayrli ishlarni Alloh taolo bardavom aylasin. Bunga sababchi bo'layotgan katta yu kichik barcha azizlarni Alloh ikki dunyo saodatiga musharraf qilsin. Yurtimizni tinch, xalqimiz hayotini bundan-da farovon aylasin. Turli tuman, samoviy, aroziy ofatu balolardan Alloh hifzida saqlasin. Har bir bu Ramazon oyining Ramazon ekanligini mohiyatini anglagan mu'min musulmonga Robbim jannatni o'ziga vojib qiladigan maqomda Ramazondan chiqmoqlikka nasib aylasin. Bu ko'rsatuv ahlini ham, resurslarni ham, bu telekanallarimizni ham xayrli, savobli ishlarni Alloh bardavom aylasin. Qalblardagi murodlarni oliylariga Alloh taolo o'zi nasib etsin. Bi rahmatika ya Allohu akbar. Rahmat, tashakkur. Rahmat, omad, salomat bo'ling. Yana bir bor Ramazon muborak bo'lsin. Salomat muborak bo'lsin. Rahmat, kelganingiz uchun. Azizlar, hozir bizda e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng davom etamiz. Uzoqlashmang. Alloh rahmat. Rahmat. Oydan hayot. Azizlar, Oydan hayot live dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz nutritsiolog Umida Solihboyeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Umidaxon. Ko'rganimizdan xursandmiz. Umidaxon, bilamiz, roza tutish salomatligimizga juda yaxshi foydasi katta deyishadi. Lekin mana shunday paytda tanamizda qanaqa jarayonlar yuz beradi? To'g'ri, rozani foydalari haqida juda ham ko'p gapiriladi. Bu gormonlar ham joyiga tushadi. Masalan, qondagi qand miqdori kamayadi va hokazolar juda ham ko'p. Hattoki stress bo'lgan odamlarning psixologik holati ham yaxshilanar ekan. Tinchlanar ekan, ha. Va albatta men ushbu inson salomatligi mutaxassisi bo'lganim uchun har doim ilmiy izlanishlar, ilmiy, demak, yondashishlar va isbotlarga murojaat qilaman. Va ushbu savolni ham o'rganib chiqqanman. Eng qizig'i, bu savol haqida juda ham ko'p olimlar, juda ham ko'p vrachlar ishlagan ekan va eng qizig'i, menga eng yoqqani va barchasini tushuntirib beradigani bu amerikalik olim David Sinclair bo'ladi. U juda ham zo'r nazariyani ilgari surgan va uni albatta isbotlab ham bergan. Bu nazariya, demak, bizani hujayradagi bo'ladigan o'zgarishlar va jarayonlar haqida. Mana masalan, hozir hujayra deylik. 8-sinf eslaymiz hozir. 8-sinf programmasi aslida bu. Hujayra, demak, biz bilamiz, bo'linadi va o'zidan keyin nasl qoldiradi. Va ushbu hujayra sog'lom ekan, o'zidan keyin sog'lom nasl qoldiradi. Hujayramizni noto'g'ri ishlagan ekan, noto'g'ri oziqa berilgan ekan unga, o'zidan keyin ham ana shunday nasl qoldiradi. Nimaga biz bu hujayralarga katta e'tibor beramiz? Bunda o'ylab ko'rsak bo'ladiki, mikroskopda zo'r ko'rinadigan narsa nimaga bunga shuncha e'tibor? Aslida hujayralar, demak, yig'ilishib, to'qimalarni hosil qiladi. Hozir mana to'qimalarni hosil qiladi. To'qimalar esa o'z navbatida bizani ichki a'zolarimizni, organlarimizni hosil qilishadi majmuasi. Demak, to'qimalar majmuasi bu bizani a'zolarimiz, yuragimiz, o'pka va hokazolar, jigar albatta va hokazolar. Ushbu a'zolar esa o'zi navbatda yana tizimligi yig'ilib, bizani 12 ta tizimimiz bor. Bu agar eslasak, demak, bu qon aylanish tizimi, asab tizimi, nafas olish tizimi va hokazolar, skelet va hokazolar 12 ta tizimimiz bor. Nimaga biz aynan shularni yana o'rganar ekanmiz? Chunki mana mana shu hujayra eng pastida tursa, mana mana shu birinchi g'ish deb tasavvur qilsak, bu g'ishni eng tepasida biz, demak, bizani inson turadi. Bu bizani umumiy salomatligimiz. Yana bitta demak, hujayraga e'tibor berar ekanmiz, uni to'g'ri oziqlantirar ekanmiz, uni bo'linish jarayonini, masalan, tez ham bo'linib ketishi mumkin emas, lekin sekinlashishi ham mumkin emas. Aynan David Sinclair hujayrani ustida ishlagan ekan, chunki u qarib ketishlikni oldini olish ustida ishlaydigan olim ekan. Va
Shunaqa bo'ldiki, bu u olim Ramazonning ro'zasini eksperiment qilib olmoqchi bo'ldi. 40 dan oshiq insonlarni yig'ib, ularning ustida, demak, ularni kuzatib borgan va mana shu teoriyani ko'rganki, hujayra ro'za paytida nima desam ekan, qanaqadir bir sahroda yurgan bo'lsa, bu bir oazis payti bo'ladi-yu, mana yil davomida qanaqadir bir oazisga kelib qolib, ana o'sha yerda dam oladi, demak, razgruzka bo'ladi, turli xil toksinlardan va boshqa negativ ta'sirlardan dam oladi hujayramiz. O'zini tiklay oladi. Umuman inson organizmi o'zini o'zi tiklash xususiyatiga ega va bu xususiyatni eng asosi, demak, hujayralarning qayta tirilish, qayta, demak, bo'linishi, tiklanishi. Hujayralarni mana shunaqa dam oldirar ekanmiz, ularga ko'proq e'tibor berar ekanmiz. Oxiri mana inson salomatligi, butun bir boshli organizm sog'lom bo'lar ekan. Juda yaxshi. Demak, ro'za oyida hujayralarimiz dam olishar ekan. Dam oladi. Madida, bu tushuncha bo'yicha shu oy shu yo'nalishga to'g'ri keladi. Xuddi bir jannatda yurgandek, bizni o'sha hujayralarimiz dam olar ekan. Birga bir qanaqadir rag'bat bo'lar ekanda va bu ham o'sha keksayishni oldini olishga menimcha yordam beradi. Chunki shu bo'yicha izlanadigan odam shu narsani isbotlagan bo'lsa, demak, qarish, tez qarishni ham oldini olar ekan. Tez qarishlikni oldini, keyin ayollar salomatligiga juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Bu ayniqsa uzoq vaqt homilasi bo'lmay yurgan ayollarga turli xil mana shunaqa, nafaqat Ramazonda, balki u olim Ramazonni ro'zasini nega olgan? Bu demak, quruq ochlik. Suv ichilmaydi, to'g'rimi? Boshqa turli xil mana hozir pravoslavniy xristianlarni ham ro'zasi bo'ladi, ular ovqat yeyishadi, go'sht yeyishmaydi faqat. Yana turli xil davolanuvchi ochliklar bor, ularda suv ichiladi. Bizda esa suv ichilmaydi va aynan mana shu, demak, quruq och yurishlik hujayrani mana shunaqa qayta tiklanish o'zining resurslarini yana ham jadallashtirar ekan. To'g'ri. Umidaxon, umuman aytganda o'sha dunyoni manaman degan olimlar ham bizni mana shu Ramazon oyimizni fazilat haqida, foydasi haqida ular yaxshi bilishgan, tan olishgan, tan berishgan ham. Bu bo'yicha yaxshigina ma'lumotlar ham, tavsiyalar ham berishgan. Ana endi menimcha oshxonada ham bizga qandaydir yeguliklar tayyorlangan, u haqida ham ma'lumot bermoqchisiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Keling, birgalikda borsak. Marhamat, yuring. Oshxonada davom etadi navbatdagi suhbatimiz. Hop. Bu oyda nimalar iste'mol qilganimiz yaxshi? Bugungi mahsulot qanaqa? Marhamat. Endi avvalambor aytib o'tish kerakki, hujayramizni to'g'ri oziqlantirishimiz kerak. Bu degani og'iz ochgandan keyin tonnalab manti yeb olib, suvga Coca-Cola ichish emas, balki o'ziga xos bizga foyda keltiruvchi narsalardan ichib turganimizni, yeb turganimizni maqsadga muvofiq. Birinchi navbatda sizlarga mana bunaqa suvni ko'rsatmoqchiman. Bu sasi suvi deyiladi. Bunaqa ajoyib suvni albatta ayol kishi ixtiro qilgan. Albatta. Yaxshi. U ham amerikalik vrach, Santiasas, shifokor, Santiasas. U ortiqcha vaznga qarshi kurashish bo'yicha mutaxassis hisoblanadi va shunday suvni ixtiro qilganki, mana masalan, ayniqsa og'iz ochganda ko'pchilik shirinroq bir nimalar ichib ko'rgisi keladi. O'sha kolami, ice tea va hokazolar. U esa mana mana shuni tavsiya qiladiki, bu yerda, demak, sostavida limon bor. Limon toksinlarni bizda yuvib chiqaradi. Zanjabil bor. U umuman aytganda juda ham katta immunitet uchun yordam beradigan bir anaqa. Bodring va suvni birgalikda qo'shimchasi bu bizani, demak, suvsizlanib ketayotgan organizmimizni suvga to'yintiradi. Demak, o'sha hujayralarimizga suvni kirib borishini ta'minlab beradi. Ichak uchun ham juda ham foydali deyishadi, aynan ichaklarimiz uchun. Ichak uchun ham ha, juda ham foydali va lekin bu yerda eng muhimi shu kuni bilan suv ichmas ekanmiz, suvni ham xususiyatlari turli xil bo'ladi. Masalan, bilamiz-ku, yumshoq suv bo'ladi, bizani qariyalarimiz yutumli deb aytardi. Mana shunaqa, agar suvimiz yumshoq emas, bilmayman, qattiq suv desa bo'ladi. Yengil suv deyishadi shunaqa. Ha, agar teskarisi bo'lsa, bunaqa suvlar hujayralarni ichiga kira olmaydi. Buni masalan, choy damlaganda qora choy ustidimda rangbarang anaqa paydo bo'ladi, plyonka bo'lib qoladi. Mana shu, demak, yumshoq suv emas.
Bunu qancha ichsiz ham, u xuddi ana sharshaga o'xshab chiqib ketadi, lekin hujayralarimizga moslashmaydi. So'rilmaydi, so'rilmaydi. Ha. Biz shunaqa suv ichishimiz kerakki, demak, hujayralarimizni to'yinishga ulgurish kerak. To'yinish kerak, aha, tushunarli. Va yalpiz, demak, 4-chi ingrediyenti. Buni hammasini tapga qarab aralashadi, toza, demak, suvga solinadi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, men o'z aslida turli xil plastmas idishlarda bo'lgan suvlarga ozgina qarshiman. O'shaning uchun yoki shisha idishdagi suv yoki uyda turadigan filtrlardan suvni olgan holda, mana mana shunaqa suv, demak, xohlaganingizcha ichimlik suvlaringizni tayyorlashingiz mumkin. Demak, o'sha qaynatmasdan ham o'sha oddiy yaxshi suv bilan albatta bo'ladi. Toza suv bilan. Bunda masalan saharlida qilib qo'ysangiz, buni shu bittadan nimasi bor, bu demak turish kerak bu suv. Qancha vaqt turish kerak? 10-12 soat muzlatkichda iftorlikkacha как раз уже tayyor bo'lib turadi. Yaxshi. Saharlikdagi suv miqdorichi, masalan, kuni bilan biz suv balansini ushlashimiz kerak-ku. Saharlik qanaqa suv ichsak bo'ladi? Qancha miqdorda suv ichsak bo'ladi? Mana masalan, men tavsiyalarim bo'yicha o'zim ham shunga amal qilaman. Iftorlikda suv ichiladi. Suv ichgandan keyin qancha suv icholsangiz ichaverasiz, faqat albatta o'tirgan holda kichkina-kichkina qultimda demak ichasiz. Hozir buni juda ham ko'p biohacking deyishadi. Olimlar uni isbotlagan, aslida bu ham sunnat. O'tirib ichish va demak, mana sharlatib, sakanlab emas, balki kichkina qultimlab ichishdir. Keyin 40 minutlardan keyin eng yaxshisi bir bo'lak 40 gram plus minus 40 gram pishloq yeganingiz ma'qul bo'ladi, chunki pishloq bu ham oqsil, ham yog' hisoblanadi va bu ichimizga tushar ekan barcha manba oshqozon funksiyalarini ishga tushiradi. Demak, bizani ovqatlanishga tayyorlanadi. Ha, endi iftorlikka. Iftorlikka. Suvni ichib boraverasiz, masalan, ovqatlanganingizdan keyin yana yarim soat 40 minutlardan keyin yana sekin suv icha boshlaysiz. Saharlikka juda ham ko'p suv ichishni tavsiya qilmayman. Mana agar ayniqsa uxlab turgan bo'lsangiz, chunki ko'p suv ichvarsangiz, kamroq ovqat yeyishga to'g'ri kelib qoladi, chunki ko'p yeyolmaysiz. Bu degani suv o'zi 15-20 minutdan keyin oshqozonimizdan chiqib ketgandan keyin oshqozonimiz yana och qoladi. Och qoladi. Lekin shunaqa eshitganman, ko'proq yeb olsam kuni bilan to'q yuraman degan hol o'ylaydigan insonlar ham yo'q emas. Yeb, suvni ichib. Yo, suvni ha, suvni saharlikni yaxshiroq qilib olsam. Saharlikka albatta ko'proq e'tibor berish kerak. Mana hozir men sizlarga uni ham ko'rsatib beraman. Xo'sh, bu foydali va kerakli saharlik haqida. Mana bu demak, o'sha hozir juda ham ko'p eshitgandirsizlar, to'g'ri ovqatlanish likopchasiga to'g'ri keladi. Demak, biz yarmini turli xil ko'katlar bilan to'ldiramiz. Bu bizani qabziyat degan holatlarini, demak, ularni oldini oladi. Kuni bilan qochib yurgandan keyin, to'g'ri. Albatta go'sht bo'lishi kerak, oqsil bo'lishi kerak. Bu siz bo'lmaydi, chunki o'sha boyagi olim David Sinclair u ko'rsatib bergancha Ramazonning 30 kunida ham mohiyat juda ham ko'p ekan, chunki 30-chi kundan boshlab bizga oqsil yetishmasa, bizning mushaklarimiz, demak, muskul tolalarimizdan organizm oqsilni ola boshlaydi va shalpaygan, demak, holsiz bo'lib qolamiz. O'shaning uchun go'sht albatta bo'lib turish kerak. Go'sht yemaydigan odamlar ham bor bizda. U uchun masalan, pishloqni yumshoq turlari, o'sha mozzarella, stracciatella, oq yumshoq turlari ular oqsilga kiradi. 45%dan oshganlar, demak, yog'ligi 45%dan oshsa bu uje yog' hisoblanadi. Bu yerda uglevodlar ham bor. Demak, ular ham uzoq energiya beruvchilarga kiradi. Va mana men bitta, agar e'tibor bersanglar, pishloqda sariyog' surilgan. Pishloq ustida sariyog' demak. Pishloqsiz sariyog'. Men o'zim mana shunaqa ko'pincha yeyman. Demak, non ham ishlatmaslikka harakat qilaman, chunki non ham oshqozoningizni egallaydi-ku, ammo uzoq davomiy energiya bizga bag'ishlab bera olmaydi. Hozir ko'pchilik avokado qo'shadi yoki zaytunlarni yeyishga, ular hammasi ham juda ham yaxshi sifatli yog'dir. Lekin o'tgan gal ham aytib o'tganimdek, biz ko'proq ota-bobolarimiz yegan va yeb o'rgangan narsalarni yer ekanmiz, bizning organizmimiz ulardan ko'proq foyda olishga, demak, moslashgan bo'ladi. Shuning uchun men sizlarga mana pishloqqa sariyog' surib yeyishni ko'proq tavsiya qilaman. Bu juda ham yaxshi va sifatli yog' hisoblanadi. Demak, biz oqsil yedik, yog' yedik, qornimizni anchagacha to'q qiladi. Nonsiz yeyish
Ne tavsiye qilyapsiz? Yo'q, endi bu albatta har kimga havola, kimdir nonsiz umuman yo'lmaydi. Bu endi masalan, men D marafonlarimda mana mana shunaqa tarelka yig'amiz va nonsiz yeyishga harakat qilamiz. Yaxshi. Pishloqni endi saharlikka tavsiya qilyapsiz. Bu chanqatmaydimi? Chanqoqlik hissini uyg'otmaydimi pishloq? Yo'q, saharlik hech chanqatmaydi. Hozir sizdan birinchi marta eshitib turibman. Aha, men shunaqa eshitganman lekin. Yoki ko'p miqdorda yesamikin. Endi buni o'rganib chiqish kerak. Hozir sizdan birinchi marta eshitdim. Yaxshi, o'sha olimga yana bir aytasiz, shuni ham izlanib ko'rsin. Qaniydi, qaniydi. Agar tirik bo'lsa o'g'il. Uydaxon, asosan shu saharlik stolimizda nimalar bo'lishi kerak? Keling. Saharlikda avvalan bor, ko'p to'yib, bo'kib yeb olishni tavsiya qilmayman. Baribir uni kunning oxirigacha yetib bormaydi. Balki asosiy taomlarni qanaqadir holatlar bo'lishi mumkin. Yana mana mana shunaqa tarelochkangizga, demak, men likopchangizga turli xil yong'oqlarni ham qo'shishni tavsiya qilardim. Bodom. Bodom, yong'oq. Nima yong'oq yaxshi ko'rsangiz, shularni qo'shib yursangiz bo'ladi. Bu ham yaxshi yog'larning manbai hisoblanadi. Juda yaxshi. Qancha ko'p yog' va oqsil yer ekanmiz, qornimizni shuncha uzoq to'qitadi. Juda yaxshi. Umidaxon, hozir ekranlarda sizning ish yo'q, Instagram manzilingiz hozir joylandi, adashmasam. Ijtimoiy tarmoqda ham, ya'ni Instagramda ham qanaqadir menimcha marafon boshlagansiz. Marafonim yaqinda boshlanish arafasida, ammo hozir barcha murojaat qilganlarga menga Instagram orqali murojaat qilinsa, men hammaga, demak, Ramazonda ovqatlanish tartiblarini va turli xil qoidalarini yuboraman. Bu qanaqa marafonni qisqacha tushuntiring? Marafonim detoks marafon. Detoks marafonda biz albatta mana shu Ramazonga moslagan holda agar qilar ekanmiz, yana ham foydasi ko'proq bo'ladi. Ramazonimizdan nafaqat ruhiy, balki yana mana shunaqa tanamiz uchun ham, sog'lig'imiz uchun, sog'lig'imiz uchun ham maksimal darajada foyda olganimiz. Juda yaxshi. Va yana bir asosiy jihati, mana shu Ramazon oyida qanday ovqatlanish kerak, o'sha to'g'ri ovqatlanish borasida ham ma'lumotlarni berib borasiz murojaat qilgan insonlarga. Juda yaxshi. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Foydali, kerakli suhbat bo'ldi siz bilan. To'g'ri kameraga kun tilaklari tomoshabinlarga. Avvalambor assalomu alaykum, sizga salom berdim. Ulingiz hali salom. Yaxshi. Barchangizga Ramazon muborak va ushbu oyda hamma-hammangizga ruhiy taskinlikni, e'tiqodimizning, demak, kuchayishini va albatta tanamiz doimo sog' bo'lishini tilab qolaman. Buning uchun bizga ongli ravishda harakat qilishimizni tavsiya qilaman. Ham tilimizga, ham dilimizga, ham yeyotgan ovqatimizga doimo qanaqadir o'zimizga o'zimiz savol bergan ongli holatda yondashishni tavsiya qilardim. Juda yaxshi. Rahmat, Umidxon, salomat bo'ling. Tashakkur. Sizga ham Ramazonda barcha yaxshi amallaringiz ijobat bo'lishini tilab qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Azizlar, bizda qisqagina tanaffus, birozdan so'ng davom etamiz. Uzoqlashmang. Oydin hayot. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonimiz Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti o'qituvchisi rassom Maftuna Kalbayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Yana bir bor ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. To'g'risi, mana shu ijodiy asarlarni ko'rib ko'zimiz quvnadi. Juda ham dilimiz yayradi. Aytingchi, necha yoshingizdan qiziqqansiz rassomchilik san'atiga? Bu asarda bizani Kamoliddin Behzod instituti shogirdlari tomonidan ishlangan va o'zim ishlarim ham bu yerda o'rin olgan. Rassomchilikka qiziqishga birinchi o'rinda bolaligimda oilamizda rassomlar ham bor. Ularni ko'rib va qanaqadir ko'nglimda ushbu kasbga nisbatan iliqlik paydo bo'lgan. Buni ota-onam bilib, keyin mana shu yo'nalishga borishimga, shu yo'nalishga yaxshiroq o'rin egallashimga menga ko'mak berishgan, yordam berishgan. Kim rassom oilada? Amakim rassomlar. Amakim rassomlar. Demak, bolalikdan ularning ishlarini ko'rgansiz, ish jarayonlarini ko'rgansiz. Qanaqadir qonda bor deyshadimi? Shunaqaga o'xshab, menda ham paydo bo'lib qolganda. Juda yaxshi. Juda ham boshqacha, mana qarang, o'zlarini, ijodlarini ko'rib. Bu miniatyura janri hisoblanadi, maqtuna. Miniatyura janri qiyin janrlardan biri hisoblanadi. Ha, nafis, mo'jaz va ozgina aytsam, murakkab janrlar turiga kiradi. Hozir bu ishlarni, bu asarlarni olib kelishimdan maqsad miniatyura yo'nalishiga ozgina bo'lsa ham biz o'zimizni nima
deydi, o'zgarish kiritganmiz, ya'ni har bitta asari, har bitta janri bugungi avlodda o'zining o'rni bo'lishi kerak. Shu o'rinni hisobga olgan holda miniatyurani katta hajmlarda tasvirlash, ya'ni holslarda tasvirlashni bizni harakat qilib ko'rganmiz. O'shaning uchun bu asarlarni qaysi birini masalan misol ko'rsatasiz? Misol qilib mana Bobur obrazini oladigan bo'lsak, bu Bobur obrazi ko'plab asarlarda yoki de mumtoz asarlar kitoblarida ko'radigan bo'lsak, miniatyurani ko'pchilik kichik hajmdagi asarlar deb bilishadi. Hozirgi kunda biz miniatyurani magistratura bo'limida hozir talabalar shu katta hajmda ishlashadi. Bu o'zingiz ishingiz, ha? Ha, o'zim ishim. Yaxshi. Demak, bu yerda o'sha miniatura oldin qanaqadir kichikroq hajmda bo'ladigan bo'lsa, hozir sizda kattaroq hajmda. Ha, magistratura bo'limida kattaroq hajmlarda ishlashadi. Oldin bunaqa bo'lmagan. Bu hozir yangi yo'nalish. Sekin olib kelyapmiz. Devoriy suratlarga chizilyapti hozir miniatyuralar katta hajmda. Va bu nima deydi? Omma nigohida yaxshi qabul qilinmoqda. Ayrim tarixiy binolarda biz devorlarda ko'rganmiz-da, o'sha janrda bo'ladi. Shu janrda, ha. U katta chizilgan. Mahobatli, ha, miniatura asosida chizilgan mahobatli suratlar hisoblanadi. Bu insonlarning ko'ziga yanada xotirasida qolishi uchun kattaroq shaklda. Bu qaysidir rasmdan yoki o'sha olganmisiz yoki o'zingizni tasavvuringiz, o'zingizni fantaziyangiz chizilgan? Bu hamma asarlar hammasi kompozitsiya hisoblanadi, ya'ni ijodkorning o'zining ijodiy mahsulidan kelib chiqqan asar hisoblanadi. Biz birinchi bo'lib o'sha miniatyurani mana masalan kichkina hajmda chizib olamiz. Keyin buni kattaga o'tkazishda, ya'ni qaysidir fragmentini biz olamiz. Masalan, men bu ikkitasini oladigan bo'lsam, men katta hajmda chizmoqchi bo'lsam, mana shu ikkitani olaman-da, uni joylashtirib, keyin. Demak, hammasini emas, mana shu umumiy olganda birlashgan asarni o'zingizga yoqqan joyini, ya'ni fragment, ha, fragment deb aytiladi bu bizning tilda, ya'ni fragment qismi hozir bu asarimi, to'liq asar asari bu kichkina varianti. Juda yaxshi, bu tushunarli. Demak, mana shu bitta yaratilgan asardan siz hozirgi agar yangi qo'shilgan zamonaviy bir yo'li deymizmi? Ha, mahobatli. Bitta asarni ichidan bir nechta siz bir nechta qahramonlarni olishim mumkin. Olish mumkin ekan, alohida qilib. Alohida. Biz operatorlarimizga aytamizu, krupniy qilib oling, yaqindan oling deymizu, shuna qilib ajratilar ekanda. Juda yaxshi, bu ham yaxshi. Oxirjon, mana qarang, hozir Maftunani navbatlari kelguncha qisqa muddatda mana shunday chiroyli asarni yaratdilar. Rahmat. Hech qancha vaqt ketmadi. Biz hozir ko'rib hayratda qoldik-da. Maftuna qanaqa qilib juda ham tez ulgurdingiz. Qaysi obraz deymiz buni? Biz juda ham ko'p kitoblar o'qiymiz, mumtoz asarlar juda ham ko'p o'qiymiz. Alisher Navoiyning Xamsa asaridan ilhomlangan holatda Shirin obrazi yoki-da Layli obrazini olishimiz mumkin. Juda ham. Hamma o'quvchi masalan o'sha asar qahramonlarini o'zicha tasavvur qiladi-yu. Rassomlarimizda bu holat yana ham kuchliroq bo'lishi kerak deb o'ylayman-da, to'g'rimi? Chunki yanglish kerak emas. Ko'ra bilish kerak. To'g'rimi? Ha, asarni o'qiganingiz sari uning ichiga kirib borasiz. Tasavvur o'zingizni, ha, har bitta inson o'zini tasavvuridagi voqeani, obrazni o'zicha o'zi yaratadi. Ha, o'zi yaratadi. Xayolan yaratib, uni qog'ozga tushirasiz. Shunaqa holat ham bo'ladi, o'sha xayolingiz, mana bu chalg'ishi mumkin. Biz ayollarimiz boshqa xayollarni o'ylashimiz mumkin. Qarang, Maftuna, uzr, chiroyli gapingiz bo'ldimi? Fikr bo'lmadimi? Qarang, hozir menga qiziqtirgan rasmga qarab o'ylayapman-da. Qahramon bu hozir chizilgan rasmdagi Laylimi endi? Shirin deb. Shirin deb qo'yaylik. Xo'p, mana qarashlarda nimadir bor-da, siz nimani o'yladingiz? O'sha qarashi qayerda, nigoh nimada, nima deyapti hozir? Farhodni o'ylab, jahli chiqqan Farhod tashkil. Qachon tog'ni yorib suvni ocharkin, qachon kelarkin, deb-a? Balki birinchi ko'rishganda unga birinchi ko'zi tushgandagi holatimi shekan bo'ladi. Mana shu narsalar ham ahamiyatlidi. Chehrona qayerga qarayapti? Hozir rassom shunaqaki, uni ichidagi o'sha ruhiyatini, xarakterini ham bitta chizgida ifodalay oladi.
Bunu ham albatta bilishim kerak. Men qiziqdim. Rahmat sizga. Ha, lekin buni hali bitmadi. Buni qanaqadir biz men xohlardimki, men yoqdi shu chizgan asaringiz. Buni tugallangan shaklda balki bizga sovg'a qilarsiz. Mana shunaqangi portret qilibmi? Bular balki kichkinaroqmi? Xudo xohlasa, hozir o'zim ham chizib o'tirib, oldiga yana Farhodni tasvirlashim kerakmi? Shu qosta katta hajmda qilishim kerakmi? Degan asosda o'tirib ketdi. Juda yaxshi. Buni tugatasiz. Xudo xohlasa. Iloji bo'lsa, shu tugatilgan chiroyli shaklda bizga bersangiz, biz xursand bo'lardik. Studiyamiz burchagidan o'rin oladi. Albatta. Maftunan ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatganman, ishlari juda ham chiroyli, juda ham go'zal. Ular har taraflama ijod qila oladilar. Maftuna bilamiz, baribir ayol kishimiz, mana uyda o'tiramiz, dekret vaqti bo'ladi, bolaga qaraymiz. Mana shunaqa vaziyatlarda o'zingizni o'sha depressiyaga tushmaslik uchun qanaqa olib chiqib ketgansiz? Bilamiz, rassom baribir depressiyaga tushish kerak emas. Bunaqa savollar juda ham ko'p keladi. Men o'ylaymanki, rassomlik san'ati, rassomlik kasbi ayollar uchun bu juda ham zo'r kasb. Juda ham zo'r kasb. Chunki siz qanaqa holatda bo'lsangiz ham uyda o'tirib o'zingiz bemalol pul topa oladigan darajaga yetasiz. Bunda albatta o'zingizni kasbingiz ustasi bo'lsangizgina. Shuni so'ray olmay turgandim. Qanaqa qilib biznes qilish mumkin? Buni birinchi navbatda kasbni yaxshilab o'rganib olish kerak. Va keyin hozir o'zingiz bilasiz, Instagram tarmoqlari, Facebook tarmoqlarida ozgina shu yo'nalishda ham ijod qilsa, ilm olsa, albatta hamma narsani iloji bor. Bunda albatta xohish bo'lsa bo'ldi insonda, xohish bo'lsa, ozgina ideya bo'lsa. Ko'proq nimalarga buyurtma tushadi? Ko'proq hozir hamma ko'pchilik biladi, xattotlik yo'nalishi juda ham rivojlandi bizda. Keyin bitta narsani aytishim kerak, O'zbekistonda hozir rassomchilikka bo'lgan talab juda ham kuchaygan. Rassomlar ham xursand bo'lib ketaman, bir xil tarafda qo'l mehnatini insonlar uchun shunaqa darajada qadrlayapti. Kafelarimiz bormi? Masalan, hozir oddiy insonlarning uyiga kirsangiz ham bitta bo'lsa ham, qo'lda chizilgan qo'l suratini topasiz-da. Shunaqa xattotlik asarlari o'sha nima deydi, ko'rinishi ham, qiymati ham umuman boshqacha, ta'siri ham boshqacha. Va bilishimizcha sizni o'zingizni studiyangiz bor ekan, rassomchilik studiyasi bor, shaxsiy studiya. Xo'sh, u haqida ham gapiring, shogirdlar tayyorlaysizmi, ish jarayoni qanaqa studiyada? Ha, 2019-yildan boshlab to hozirgacha 100 dan ortiq shogirdlar chiqardim. Bunda ko'pchiligi oliy o'quv yurtlariga kirishdi va ko'pchiligi hali qo'liga qalam ushlashni bilmagan qizlarimiz hozirda o'zini biznesi va o'zini nima deydi, zakazlari, buyurtmalariga ega qizlarimiz bor. Juda ham ularni ko'rib men xursand bo'laman. Nima deydi? Menga o'quvchilar kelishadi. Men maftuni hech narsa chizishni bilmayman. Birinchi qo'lingizga qalam oling. Endi chizing shu narsani, o'tirishadi. Men chiza olmayman, chizishni bilmayman. Siz chizing, o'sha narsani inson qiladi. Demak, menga maftuni bobam yordam bermasa kerak. Men buni uddalayman degan narsaga men birinchi ularga motivatsiya beraman o'sha shu gapim bilan-da. Keyin o'sha u rasm chizadi, chizib bo'lgandan keyin mana zo'r bo'pti, chotki bo'pti ishingiz deganimdan keyin u yana ham bu jarayonga kirishib ketadi. Bunda rag'batlantirasiz, shogirdlar. Qancha vaqt ketadi mana shunday shogirdlarni tayyor bo'lishiga? 1 yil, 2 yil, qancha vaqt ketadi? Manda havaskorlik rassomlik kursi ham bor. Bunda asosan qizlarimiz 1 oy o'qishadi. 1 oy o'qish davomida 4 ta texnika o'rganishadi. Va xattotlik kurslarim ham bor. Bunda ham qizlar 1-2 oy o'qishadi. Shu 1-2 oy davomida ular zakaz olishadi, o'zlari chizgan rasmlarni sotishadi. Bularning ichida men ularni qanaqa sotish va qanaqa reklama qilish to'g'risida ham ularga ma'lumot berib o'taman. Zo'r ekan. Yaxshi. Va menimcha tanlovlarda ham ishtirok etgansiz, to'g'rimi? Ko'plab tanlovlarda ishtirok etganlar, kelishlar haqida ham gapiramiz. Hozir 2022-yil haqida, eng oxirgilari haqida gapiradigan bo'lsam, Rossiya Federatsiyasida bo'lib o'tgan Sinaya ptitsa ko'rik tanlovida g'olib deb topildim. Va tabriklaymiz. Rahmat kattakon. Keyin Mirobod tumanida yoshlar forumi bo'lib o'tdi 2022. Ana shu forumda nima deydi, eng yosh ijodkor nominatsiyasi g'olibasi bo'ldim. Endi o'zim haqimda gapirish ozgina xijolat bo'lmaydi. Yo'q, bemalol, bemalol gapiravering. Yutuqlar haqida gapirish kerak. Suratlarni ko'ryapmiz. Xijolat bo'lmaydi. Majlisdagi tomoshabinlarimiz ham ko'rib turishibdi. Haqiqatda Maftuna juda ham tirishqoq qizsiz. Rahmat. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganimda ham
haqiqatan tirishqoq o'z ustingizda ishlashdan charchamaydigan qizsiz va farzandingizni ham ana mana shunday tarbiya qilib borayotganingizni ko'raman da farzandingiz ham hozir juda ham qiziqadi rasm chizishga juda ham qiziqadi. Men aytaman qizim balki sen rassom bo'lmasan oilamizda bitta rassom yetar deyman lekin baribir qanaqadir o'zida qiziqishi bor. Chiz-chiz qilaman, chiz-chiz qilaman deydi. Shunchun baba bilinadi, mayli. Ona qanaqa bo'lsa shunaqa namuna bo'ladi qiziga farzand. Ana o'zingiz ham shunaqa muhitda katta bo'lgansiz, farzandingiz ham menimcha balki yaxshi sizga o'xshagan kelajagi porloq rassom bo'lar balki. Studiyangizga borish niyat qildim. Keling, albatta hammalarni taklif qilaman, kelinglar. Biz ko'p kishimiz. Aytib qo'yaylik. Hammalar bitta-bitta kartina chizib ketasizlar, kelinglar. Chizamiz, boramiz albatta kelish o'rinda. Endi kun tilaklari tomoshabinlarga niyatlar. Vaqtimiz sekin-asta poyoniga yetyapti, marhamat. Efir vaqtimiz to'g'rog'i. Avvalambor barchangizni kirib kelgan Ramazon oyi bilan tabriklayman va hammangizga ushbu oyda juda ham katta sabr va muhabbat, iliqlik, ijodkorlarga katta ijodiy ijodiy zavq tilayman. Hozir hayajondaman. Hech qisi yo'q. Sizni barchangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Albatta, sizga ham omad. Rassomlarimiz, ayrim san'at egalari biroz gapirishga qiynaladilar, lekin mana gapirib turibdi. Ijodiy ishlari gapiradi. Bizga ko'pchilik shaqa deydi. Shuncha oldimizda har doim san'atshunosimiz oldimizda yuradi. Shunchaki. Rahmat. Salomat. Sizga rivoj. Yaningiz uchun rahmat. Rahmat. Bu rasmni tugatib berishga va'da berdingizmi? Albatta, albatta. Va'da berdingizmi? Yorim bilan ketib beraman dedilar. Chehrona, xayrlashing marhamat. Azizlar, barcha-barchangizga yaxshi niyatlarimizni, tilaklarimizni tilab qolamiz. Barcha ro'zadorlarga iftorlik vaqtiga qadar sabr tilaymiz. Barcha qilgan yaxshi niyatlaringiz, amallaringiz ijobat bo'lsin. Hamisha yaxshi ishlar sizga ochilaversin. Albatta. Azizlar, ezgu amal qilishdan charchamang, yaqinlarni yo'qlashdan charchamang. Mana shu oyning rahmatidan to'laqonli foydalanishga harakat qilaylik. Omon bo'ling, hayotingiz oydin bo'lsin. O'zbekiston telekanalidan uzoqlashmang. Biz birinchi kanal, O'zbekiston doim kuzatib boring. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Xayr.